Odiyni o'zida 700 dollar, 650 dollar sotilayotgan yangicha Marako modelimizni ko'rishlaring mumkin. Ushbu modellarimiz ham juda ham chiroyli. O'tirib olib обзор qilayotganimga e'tibor qilmaysizlar, oyog'im yirtilib ketgan. Shuning uchun o'tirgan holatda обзор qilyapman. Ushbu modelimiz ham sifat darajasi eng yuqori, 5 yil garantiya beramiz mebelga. Materiallari barxitli. Xohlasanglar mono, xohlasanglar terli materiallardan ham qilib beramiz. Materiallarni ham ko'rsatamiz. Ushbu mebelimiz razmeri 230 ga 430 razmerda bo'ladi. 85 ga 75 santimetrlik 3 ta taburetkasi, 95 ga 275 santimetrlik MDF dan stollari. Ichki zichligiga keladigan bo'lsak, сиденья lari, o'rindiqlari 22 плотность pampers пружина va undan tashqari taglari oddiy rekani o'zida emas, polli qilib ishlaganmiz. Garantiyasi 5 yil. Narxiga keladigan bo'lsak, narxini sizlarga ham bemor narxlarda beramiz. 5 million 800 ming so'm narxi beramiz. Butun O'zbekiston bo'ylab доставка miz bor. Joyga qarab kelishgan holatda доставка larimiz pulli bo'ladi. Ko'rsatilgan nomerlarga aloqaga chiqsanglar, chiroyli narxlarda O'zbekiston bo'ylab доставка qilib beramiz. Variantlarni ko'rishingiz mumkin. Har xil доставка larimiz bor. Telegramdan yozsanglar, kataloglarni tashlab beramiz.